Ko'chaga chiqma birortang. Ona, nima bo'ldi sizga? Quyosh bilan urishdim. Tovuqni qaytar, kattaxonadan chiqib ketdi. Bo'ldi, hozir qaytaraman. Oftobga chiqmasin, qara. Ona, ushladim tovuqni, lekin quyoshga chiqib ketdi, grill bo'lib qoldi bu. Jim. Bo'pti, sous qil, yevoramiz. Hozir man sizlarga tuxum pishirib beraman. Gaz yo'q-ku, ona. Gaz nimaga? Mana. Ma, tarelkani olib kel. Hozir man sizlarga shashlik zo'rini qilib beraman. Dada, ko'mir yo'qaymi? Ha, ko'mir kerak yo'q, mana. Yo, Ko'r qani buni? Pishibdi. Mana uyga. Voy, Jekson. Qaravor. Ha? Братишка, bitta yaxtak suv tashkil qil, yondirdi-ku. Hozir? Mana yaxtay suv, mana. Ye, rahmat. Maykan, hech bacham yuvaman. Ha ya? Aya, nima keragi bor, issiq ekan. Jantar, Bo'ldi. qani? Ana endi bir xil bo'lding. Bor, o'ynaver. Tovuq, dadam aytdilar, ketmanimiz olib chiqib berar ekansiz. San kimsan, dadang kim? Man qarama tovuqni o'g'irlarman, issiqqa so'rib yurma o'zimni. Olib chiqing. Ma, ketmaning ham quyoshga ekan. Uf, havo ham kuydirdi-da. Yo, qara, холодильник ka suv qo'yganim yaxtak kelib bo'lib qolibdi. Bitta berchi. Ma, Vo, qaynayotibdi-ku buning. Ey, yur, tarvuz kesdilar. Mana bo'ra bo'lmasa. Ah, issiq, issiq. Oh, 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 oh. Yonaman, yonaman, olov bo'lib yonaman. Yaxshilab yuvinglar, yaxshilab. Ya, qo'lim kirib qoldi. O'yin qilma, bola, hozir bonkani kallangni tiqaman hozir. Ha, quyoshga qo'ylaring, biroz tursin, keyin kompot yapamiz. Ha. Onam yuboradilar, bankaga paykonlarni berar ekansizlar. Ha? Rahmat. Ushlagin. Ona, shunday ursak bo'ladimi? Ha, bo'ladi, yaxshilab qo'yib qo'yinglar, issiq o'tmaydi, maza qilasizlar bitta. Ona, hamsiyamiz bachasi bonka paykon so'rab keldi. Ha, berma tag'in, kompot yapamiz. Bibi. Berdingmi? Berdingmi, kuchak? Ha, mana chivinlarim chiqib ketibdi. Eshikni yopib qo'y, kirmasin, bo'ptimi? Uziladi hozir. Maza qilib cho'milamizda bunga. Давай. Ey, man san solib turma, ballonni olib kelay. Ha, hozir. Zo'r ekanda. Mana shampun qayerga yo'qolyapti ekan, a? Ona! Onangni ko'rsataman hozir senlarga. Kastrulkaga yaqinlashmanglar, kompot to'kasizlar. Man senga tegma dedim. O'zing qilding bu. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Assalomu alaykum, kutib qolmadingizmi? Qo'limni ushlama, yur ko'chaga. Nimaga ushlamay yuraman? Yonasizmi? Tegma, ey. Dadosh. Dadosh dema mani. Shashlik olib beraymi? Yo'q, tutun aka, hidi yoqmadimchi, uzr lekin. Shundan sepryos qilib ikkita tiqaylik. Hozir 5 barmoq yeding, kammi o'sha? Ishtaha tortyapti-da, yeylik. Ey, yeylik, ey. Marojniysizmi? Yo'q, hech shart emas, pulingiz ketmasin. Yo'q. Kelsam bitta marojna olib beray. Hozir 15 ta yeding marojnini. Jim qilaylik, 16 ta qilaylik. Ey! Voy, dugonalarim, Nima qilibdi? xijolat bo'laman-da. Ha, boshqa joyga boramiz. Sevinch, pochchang tanish. Yana qachon kelamiz parkka? Bilmasam, darslarim ko'p, g'azal yodlashim kerak, gashta tikishim kerak. Men ham ruboylar yodlayman. Qachon ketamiz? Yo, hali 6 kun ham oshom. Yo, men kechqurun yurmayman, o'zim qo'rqaman-da. Ketmaysan uyingga san? Hali kech tushmadi-ku. Kecha shu paytdan beri men bilan yuribsan sen. Ha, yo'q. Ha. Aytdim, nima yo'qib kelyapti?